1, 2. Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan yana Saidbek Arislonov. Shu desam shartmi? Ha, zo'ru, zo'r chiqadi. Bunda kes tashamay qolursan, Ha. Prikol turaveradi. Bugungi endi darsimizda o'tgan darslarni bitta qaytarish qilamiz. Bootstrapga o'tishdan oldin to'liq. Ya'ni CSS cheat sheet. Ya'ni biz hozir mana shu YouTube videoning descriptionida ikkita link qo'yaman. Bittasi starter, ya'ni boshlanishiga, ikkinchisi uje to'liq kod yozib bo'lingan holatidagi source file. Ya'ni men oldindan bunda belgilab chiqdim. Mana monitorda ko'rayotganingizdek 12 ta fayl, 12 ta HTML fayl, basic, selector, fonts, colors. Bular hammasi shunchaki CSS ni bir yana qayta bitta praktika qilib olishga. Ya'ni har bitta HTML da style'ni ham o'zi yozib turamiz hozircha, ya'ni alohida CSS qilib o'tirmaymiz. Bitta qaytarish qilamiz. Bonus CSS bundan keyin bo'ldi. Shu bilan bitta oldingi ya'ni mehmonxona saytimizga chiqdi. Uni bitta praktika qilib olasizlar. Bu yog'iga endi keyingi darsdan uje responsive, ya'ni adaptivniy sayt qilish. O'zbekchasiga nima bo'lardi? Adaptivniy. O'zbekchasini bilmayman-ku. Ya'ni veb-saytni ochganda telefonga, planshetga, kompyuterga darrov moslashib olishi, moslashuvchan desa bo'ladi. Xo'p. Demak, birinchisi mana basic HTML dan boshlaymiz. Bu fayllarning hammasini bu boshlang'ich holati va bitgan holatini ham upload qilamiz kelavini. Demak, doctype HTML, HTML lang en, ya'ni bu mana shu sayt ingliz tilidagi content bilan to'ldiriladigan ma'noda. Meta taglar bilan hali sizlar bilan o'tmadik. Birinchisi UTF-8, bu char set, character set bo'ladi. Ya'niki masalan siz saytingizda har xil characters deydi, harf bo'lmagan. Misol uchun lang en do'sti, lekin ruscha harf, arabcha harflar qo'ymoqchisiz. Ba'zilarda bo'lib qoladiki, tushunmasa, o'zingizlar ham hamcha kuzatgan bo'lishingiz kerak, oldinlari bo'lardi. Veb-saytga, kompyuterga disk qo'yib, uстановка qilaman deganingizda yoki kompyuterga ruscha bo'lib, disk inglizcha bo'lsa, so'roq bo'lib qolardi. Hammasi, ya'ni next, qayerga uстановка qilish anaqalar. Qo'pol ketgani bu ham shunga o'xshagan narsa-da. Ya'ni UTF-8 degandan keyin biz istagan characterlarni, ya'ni har xil simvollarni qo'yib, veb-saytda bemalol ishlatishimiz mumkin. Keyingisi meta tag viewport content width device width initial scale 1.0. Bu men o'zim yoddan bilmayman. Buni haligacha har doim copy paste qilib ko'chirib olaman. Ya'ni keyingi darslarda responsive qilayotganimizda CSS da media query ishlatamiz. O'sha media query to'g'ri ishlash uchun bu kerak. Bu bo'lmasa 1000 CSS da responsive'ni to'g'ri yozsang ham to'g'ri ishlamaydi sayt. Va IE and Internet Explorer Edge bu o'sha Internet Explorerga oid tag. Title implementing CSS style uni tag ichiga yozamiz. Head va body. Xo'p, demak, boshlaymiz. Birinchisi, ya'ni basic HTML da basic CSS, ya'ni qanaqa? Va saytim bodyning ichiga bitta h1 yozaman. Sahayt so'zini qilib berar ekan. Misol uchun header 1 h2 yozaman. Tabni bossam o'zi to'ldirib beradi. Bu yoqdan shunaqa qilib boshlayveramiz. Header 2 va h3 header 3. Xo'p. Birinchi beradiganimiz o'tganimizda Ctrl Shift so'ro yoki Command so'ro MacBook bo'lsa inline yoki inline CSS ham bo'ladi. Ya'niki elementni o'ziga kelib turib style degan attribut beramizda, masalan color red. Ana o'shanda color red bo'lgani bu inline, ya'ni style attribut orqali key value pair, ya'ni color red yana dars davom etib ketursa bo'ladi. Xo'p, buni basic HTML. Hop, orqada videolar ko'payib ketibdi. Inbox, a host. Uzr, bu finished ekan. Demak, bu tayyor. Mana starter degani ochib olamiz. Header 1, tak buni ham yaqinlashtirib olamiz ozgina. Ya'ni birinchisi qizil bo'lib turibdi, ikkinchisi qora, uchinchisi ham qora. Demak, birinchisiga h1 color red, ya'ni bu inline styling berdi. Ikkinchisiga style tagni ochib turib, ya'ni bu tag orqali target qilamiz. Hozir h2 ochamiz, bunga color blue masalan.
Endi buni o'zi bilamiz, H2 boradi, H2 ni topadi manimcha, ya'ni nechta H2 atribut, ya'ni elementlar bo'lsa, hammasiga ko'k rangni berib chiqadi. Ya'ni mana bu ham ko'k bo'ldi. Birinchisi inline, ikkinchisi style. Da aytgancha, o'tgan darslarda birodarimiz kommentda eslatib o'tdilar, что mana style taggi bodyni ham xohlagan joyga qo'ysa bo'ladi. Buni bilardim, lekin ko'p ishlatmaganman, ishlatilmaydi ham, sababi 99% holatlarda style HTML ga yozilmaydi. Alohida CSS papkaga yoziladi, lekin birodarimizga ham eslatib o'tganlar uchun rahmat deyman. To'g'risi esimdan chiqib qolgandi, keyin ishlatganmiz experience davomida. Xo'p, buni qaytarib qo'yamiz yana. Style color blue. Endi buni ham qaranglar, style ichidagi CSS deb mana qilinadi. Bu yerga ham Ctrl Shift so'roq qiladigan bo'lsam, mana. Ya'ni bunda CSS ga mos, ya'ni HTML da kommentga olish bu bo'lsa, CSS da mana bu bo'ladi. Ismoil aka, mikrofon qo'ymadingmi? Mikrofon. O'zida bor-a? Ha, bor. Qaysi qilyapsiz? Nima deysiz? Yo'q, kesmay tursa qizib bo'ldi. Turardi, hatamamda o'sha. Ha, yo'q, emas qo'ygan. Bo'ldi. Ha, bu internal styling. Ya'ni HTML ichini o'zida style tag ochib turib, target qo'yib, ya'ni class orqali, ID orqali, show orqali target qilish. Endi uchinchisi bor, external. Ya'ni bu internal bildik, ya'ni color blue bo'ldi. Externalda mana chap tarafda o'sha folder structure'da CSS papka bor, style.css ga kiramiz. Ya'ni bu yerda уже mana external styling yozib qo'yilgan. H3 ga color blue berib bo'ldik, buni green deylik. H3 ni target qilib turib color blue, lekin hali chiqmayapti. Sababiki bu style.css ni biz basic anaqaga ulashimiz kerak. Ya'ni title dan keyin oldinma farqi yo'q. Link tagga qo'yamiz. Link rel style sheet href css papkani ichiga kirib turib style.css mana. Ya'ni mana shunaqa turib tashqaridagi CSS ni external CSS ulab olamiz. Bu eng to'g'ri yo'li. Ya'ni ertaga real proyektlar qilayotganda eng yaxshisi CSS ni alohida papkaga chiqarib olib, misol uchun inline ham uncha tavsiya qilinmaydi, internal ham. Fresh mana bu ham yashil bo'ldi. Demak, bu birinchisi. Ya'ni basic HTML. Ikkinchisiga o'tamiz, selectors. Ya'ni hammasini HTML ga keladi, bir xil. Style tag bor, body tag bor, endi ularni ochib, ichiga olib chiqish kerak. Xo'p. Selector deganda, ya'ni class orqali, ID orqali yoki parent otasi orqali qilib ketganda target qilish. Birinchi bo'lib bitta div ochamiz. Mana shu tipni ko'p ishlatamiz hali. Box 1. Uning ichida bitta h3. Misol uchun box 1 deb yozib qo'yamiz. Bugun HTML da emas target, shuning uchun randomly любой narsa yozib qo'yamiz. Paragraf ichiga lorem 20 qiladigan bo'lsak, taxminan bir 20 talik mana xatek chiqarib beradi. Ya'ni lorem 20. 30 ta so'zli paragraf kerak bo'lsa 30, 10 ta bo'lsa 10 ta bilan tabni bossanglar, shu so'zni 30 ta so'zli paragraf generate qilib beradi. Va xuddi shunaqa box 2. Va buni ham ichiga bitta h3, box 2. Va tagidan paragraf lorem ham 30. Ha. Endi bu yoqdan selectorlarni qo'yamiz. Endi bu bizda brackets emas, live preview qilib beradigan. Menimcha o'zida ham bor, lekin просто men Visual Studio ni asosan React Node.js ga ishlataman. O'zida ham bor edi, bunda bosganda live preview qilib beradigan. Mana hozirgi vaqt ketkazmaymiz. Ya'ni mana ikkita narsa, 1, 2. Endi CSS ga o'tib, ya'ni bu ikkinchi eshitishimizda selector, ya'ni qanaqa select qilinadi CSS dan turib. Birinchisi mana box 1. Ya'ni hash yozilganda, ya'ni men panjara qo'yilganda bu deganiki box 1 degan id'si bor elementni topganda o'shangagina mana shu stilni bergan degani bo'ladi. Ya'ni bunga nima qilamiz? Misol uchun background color, misol uchun ozgina, ya'ni F4 beraylik. Oqdan sal seriroq borderini beramiz. Misol uchun 1 pixel solid 3 to'r.
Ya'ni bularni bilamiz. Bu yerda hali keng HTML'da bu ham bor. Ya'ni mana bitta o'tdi. Ya'ni bu ID orqali. Endi H3 ga kelamizda HTMLda. Bunga class beramiz. Misol uchun subheading deylik. Heading bilan farqi yo'q, xohlagan class. Bu yerda endi CSS dan turib nuqta sub heading nuqta deganda HTML ga bor, subheading klassi bo'lgan elementni topganda u farqi yo'q. H3 mi, div mi, paragraf mi, nima berilsa o'shanga berasan. Ya'ni bunga oddiygina misol uchun color red berib qo'yamiz. Ya'ni mana endi subheading orqali xuddi shu turishda nuqta box 1 p. Ya'ni bu yerda p desam ham bo'ladi, ikkinchisiga ham ta'sir ketib qoladi. Shuning uchun bu yerda box 1 ichidagi paragrafga. Ya'ni buni rangini color qilamiz, misol uchun blue qilamiz. Mana o'shanda bu parent orqali, ya'ni birinchi box 1 degan id'si bor elementni topadi, keyin uni ichidan paragraf topadi. Ya'ni nechta bo'lsa, misol uchun bitta paragraf bo'lsa bitta, nechta bo'lsa hammasiga mana shu color blue'ni berib chiqadi. Ya'ni bu ikkinchisiga ta'sir qilmaydi. Xo'p. Endi box 2 nikini qiladigan bo'lsak, misol uchun id box 2 paragraf, tak bunga bir boshqa, bunga color brown for example. Ya'ni mana ikkinchi paragrafgina brown qilib berdi. Ya'ni bu birinchi tag orqali, tag o'zi orqali qilmadik, ya'ni tepaga chiqib body'ni o'zini yozamiz deb o'tdik. Body. Asosan divlarni ham H3 qaysi elementni tag orqali select qilish tavsiya qilinmaydi, sababiki juda ko'p ishlatamiz. Div ham, H3 ham bu hammasiga ta'sir ketib qoladi. Eng yaxshisi body'ni tag orqali select qilsa bo'ladi, chunki body faqat bitta bo'ladi. Misol uchun body'ga background color serial rangda, ya'ni bu tag orqali id, class va parent orqali class target qilish. Endi yana bitta narsa bor. Masalan, box 2 degandan keyin misol uchun bitta h3 paragraf, mayli h3 bilan ishlaydi, chunki bunda h3 stil, yana bitta h3 beraman. Avvaliga yana bitta div ochib, buni ichidan yana h3 beraman. Misol uchun sub heading box 2 deylik. Buni nima qildim? Ya'ni bu hozir div box 2 bor, ichida h3, keyin yana div, keyin yana h3. Agar hozir albatta pauza qilib yozib olasizlar buni. Box 2 h3 qiladigan bo'lsam, misol uchun bunga color rang topaylik mana shu yerdan, blue violet whatever. Xohlagan ranglarni berishingiz mumkin. Mana ikkalasiga shu rangni beryapti. Lekin shunaqangi bo'lib qoladiki, misol uchun siz birinchisiga faqat birinchisiga berishingiz kerak. Mana bunga ta'sir qilmasin, ikkinchi div ichidagiga. Faqat birinchisiga yoki class bersiga bo'ladi, class orqali yoki box 2 dan keyin unda katta kichik belgisini qo'yib qo'yamiz. Ya'ni parentga unda kattaligini bildirib turib, keyin child. Bu ya'ni box ichidagi direct children, ya'ni главный birinchi bolasi bo'lgan, qo'pol aytganda faqat birinchi elementlarga ta'sir qiladi. Ya'ni box 2 ni ichidagi h3 javonda chizuvchi qo'ygandan keyin faqatgina mamga ta'sir qiladi, chunki mamni o'zi qo'pol aytganda navarasi bilan, lekin faqat bolasiga ta'sir qiladi, главный. O'zidan keyin birinchiga o'tgan. Mana. Ya'ni bu yerda o'sha box 1, box 2, subheading va color. Demak, savollar so'ramaysizlar hozir. Bo'lsa kommentga yozib qoldirsanglar, javob beramiz. Odatda darsda savollar bormi deb so'rayman. Xo'p, uchinchisi fonts. Fontsda har xil font, ya'ni font family, font style, font weight boshlanishiga tak bu yerda yana xuddi shunaqa, faqat box 1 bilan ishlaymiz. Bugun box 1 h3 header 1 deymiz, tagidan paragraf, yorayim 20. Xuddi shuni copy paste qilib turib,
box 2. Ya'ni ID bir xil bo'lib qolishi kerak emas, klass bir xil bo'lsa bo'laveradi. Demak, bu yerda h3 bu va ikkinchi paragrafni, misol uchun oxirrog'ida bitta span ochamiz-da. Ichiga yana bir 10 talik so'z qo'yib qo'yamiz. Birinchi paragrafning oxirida, ikkinchi paragrafning o'rtarog'idan bitta span ochib, buning ichiga bir 10 tacha so'z qo'yamiz. Mana shu extension bitta qo'ydim, sinfga saqlanib qilgandan keyin ochuvchisini bir tomonga, yopuvchisini ikkinchi tomonga, shunaqa bardak tashlayapti. Menga qilsa-ku, aniq turgani yaxshiroq edi, men buni to'g'rilab qo'yaman hali yo'qotib. Hop. Paragraph span. Endi noqotadagi o'zi fonts. Chalishimanda. Box 1 h3. Hop, endi style'ga qaytib /box 1. Ya'ni box 1 ni o'ziga bermaymiz-da, avvaliga box 1 ni oldim, shu mana bitta chalg'ida mana ketdi. Body ni ochib nima qilsa bo'ladi bu yerda? Agar bodyga mana bunaqa font family degani bor, oldingi darslardan o'zi bilamiz, bu shrift. Ya'ni shriftni o'zgartiradi. Mana bu o'zida borlari, masalan, Fantasy, Georgia, Sans Serif, Verdana, Geneva, Tahom misol mana qo'yamiz-da. Albatta mana tomchi olamiz, uchinchisini. Mana ko'rgan bo'lsanglar, yozuvni shrifti o'zgardi. Agar buni olib tashlasangiz, kommentga bundoq qo'yaman-da. Mana eski holatiga qaytdi. Buni qo'yadigan bo'lsam, Verdana, Geneva, Tahoma, menga qolsa ko'pincha prosta sans serifni o'zini ishlataman. Endi hozir men o'zi chiqarib berganligi uchun mana shu narsani qo'ydik. Mana bir boshqacha shrift o'zgardi. Demak, keyingisi box 1. Ya'ni endi box 1 ga emas, body ga font family bergandan keyin hamma tekstga mana shu shriftni berib chiqadi. Anchor 1, paragraph, h3 hammasiga. Endi ya'ni bu font family ga misol. Keyingisi aytaylik, box 1 ni ichidagi span ni olaylik, ya'ni span. Box 1 ni ichidagi span ga font weight bold beramiz. So'z bilan bersa bo'ladi, ya'ni bu mana o'sha spanni o'zini anaqa jирный qilib beradi. Yokida 900 qilib bersa bo'ladi, 100 dan 900 gacha. 100 ga asosan 400, 600, mana shu 900 eng qalini. Mana bold bilan bitta narsa. Ya'ni bu font weight u qalinligi shriftda. Keyingisiga endi hash qilib turib box 2 berib, box 2 span. Well, what are we going to do? Tak bu yerdagi spanga endi font style, style italic. Ya'ni bu ko'p ishlatilmaydi, bir qancha joylarda kerak bo'lib qoladi. Ya'ni mana uncha sezilmayapti-yu, agar yaxshilab qarasanglar, yozuv sal qiyshaydi italic bo'lib turib. Mana font style italic deganda mana shu narsa. Ya'ni fontsda shu, bunaqa ko'p emas, har bitta HTMLga qisqa vaqt ketkazamiz, ya'ni 1, 2, 3. Demak, keyingisi colors. Ya'ni qanaqa rangli berish. Bu yerda ham bodyni ochib turib, xuddi boydagi 3 ta H 1mi, 2mi, 3mi? Mayli, H 2 mayli. 2 ochamiz. Xo'p, header 1. Xuddi shu mana 3 ta bir xil bo'lsin, yoki 2 xil bo'lsa, shunda tag orqali target qilib yuboramiz, klass berib o'tirmaymiz. H2 header 2 beramiz. Header 2, header 2. Hop. Va H3 header 3. 1, 2, 3. Endi CSS dan hammasini target qilib olamiz. H1 ni. H2 H3. Hop. Bu yerda ya'ni H2, H3 ya'ni klass berib o'tirmaymiz, program o'zi bilan. Birinchisi color berganda so'z bilan, ya'ni inglizcha so'z black, blue, red bizga turgan narsamiz. Misol uchun har doimgidek mana red beraylik. Ya'ni H1 ga color deganda birinchi so'z bilan, ya'ni ingliz tilidagi so'z. Bu albatta mana tomondan olish kerak.
oldingilarini yopib ko'ramiz. Header 1 qizil. Endi ikkinchisiga beramiz color. Ikkinchisi hex value deyiladi, ya'ni panjara bilan yoziladi. Yoki 6 ta harf, mana hozir 000 bu menga qora qilib beradi. O'zi by default qora. Color degandan keyin hex yoki 6 ta yoki 3 ta value qo'yiladi. Agar misol uchun 1 2 3 1 2 3 bo'lsa, 1 2 3 o'zini bersa ham o'sha bitta value bo'laveradi. Endi buni mana men bitta ham qani chiqmay qoldi. Mana Mamdan turib ham xohlagan rangi bunaqasiga opacity-ni aniq turib, ups ketib qoldi. Xolos. Ya'ni hash qilib turib, misol uchun agar 4 beradigan bo'lsak, bu to'q seriya rangi beradi bizga. Buncha shuning uchun ochroq qilaylik uni 4 emas, 8. Mana bu yana ham ochroq. Ya'ni bu hex value yoki 3 tali son yoki 6 tali son. Shunda Google ga kirib HTML color picker deb yozsangiz ham chiqib turadi o'sha narsa. Hozir bizda ikkinchi oktyabr haligacha internetga to'lanmagan, shuning uchun internet ishlamayapti. Xo'p. Ya'ni bu hex value. Buni qilib turib, bu emas. Hex values, ya'ni panjara orqali yoziladi. Endi H3 ga color demanda, endi bizda RGB degani bor. Ya'ni red, green, blue ga aniq 3 ta rangdan bitta rangni chiqarish. Bunga 3 ta raqam yoziladi ichiga. Masalan, 255, 255, 255 bu oqqa beradi. Men qora bilan oqqa yotdan bilaman, oqqa 000. Mana bu yerda ham o'zi tanlab beryapti. Ya'ni mana RGB deb turganda 155, 27, 27, 26, 26, ya'ni xohlagan ranglarni tanlayverasiz. Masalan, mamdan yashilroq yoki ko'kroq turib yoki purple. Mana mash qoldi misol uchun. RGB 196, 96, 20. Bu bizga mana digari ham naranjavimi, who knows. Lekin shu rangga bergan 3 xil. Red, bu va bu. Bu rang berishlar. Keyingi o'tamiz. Background and borders. Ya'ni background and borders bu yerda bizda fonga rasm yoki rang berish va borders, ya'ni chegarasini to'g'rilash. Xo'p, bir chekkadan boshlaymiz. Misol uchun birinchi o'sha har doimgidek box 1 deb ID ochib olamiz. Eshikni yopmay ketishdi. Box 1 ning ichiga har doimgidek bitta H3, header 1, oops, not needed. Va bitta paragraf, misol uchun lorem o'ttiz. Endi mashinga biz hozir birinchi background rang beramiz va border beramiz. Uning uchun xo'p. Звездочкani bitta bosamizda va anaqa belgilab olamiz. Ya'ni bu nima qilib beradi? Звездочка degani hozir mana buni ham qo'linglar oldin CSS backgrounds. Okay, mana sal yaqinlashtirib olamiz. Demak, звездочка HTMLdagi hamma elementni target qilgan degani. Ya'ni любой body, div, h3 paragraf nima bo'lsa hammasini target qiladi. Birinchi galda misol uchun buni hozir margin 0 qilamiz va padding 0 qilamiz. Nimagaki bodyda, h3, paragrafda, UL, li mana shunaqa narsalarda default marginlari bo'ladi o'zini. Mana endi hozir mana joy teyitni turibdi. Bunday bo'lsa mana bo'ldi. Hammasi marginga qadar yo'qoldi. Hozir margin paddingni o'zi keyingisida uni o'tamiz hozir yana. Bir necha daqiqa ichida. Hop, va keyingisi box shadow emas, box sizing border box. Ya'ni bu nimaki box sizing border box tasavvur qiling, bitta divga 300 piksel bo'yt beramiz va alohida yana border 3 pikseldan beramiz. Ikkita chetiga qo'shilganda bu 306 piksel bo'lib ketadi. O'sha narsani ichida qoldirish uchun box sizing border box, ya'ni border va padding berilganda 300 dan tashqari chiqib ketmagan, o'zida qolgan degan ma'noda beriladi. Endi ya'ni bu hamma elementni olib turib, o'sha bodyni ham hammasini margin paddingga 0 qilib qo'yadi. Keyin yozadiganlarimizni o'zimiz xohlagandagi beramiz. Uni 10 qilgan, uni 15 qilgan. Xo'p. Endi ID qilib turib box 1 har doimgidek nima beramiz? Birinchi galda background
color. Misol uchun 4 ta 4 beramiz yoki 3 mi mana shu seriyroq anaqa rangda va ichidagi rangi o'zini oq beramiz. Ya'ni mana bundan keyin color in the border beramizda, borderda bilamiz 3 ta value beramiz sirasi. Birinchisi qalinligi 3 piksel, ikkinchisi stili, misol uchun solid va har doimgidek red. Ya'ni mana chap tarafdan, o'ng tarafdan, ya'ni 4 tala tarafiga mana shu colorni berdi. Ya'ni bu yerda o'sha border degani mana shu narsa background color border. Endi border degandan keyin mana bu 3 tala tarafiga beradi. 4 tala tarafiga 3 ko'rib 3 to'g'ri. Ya'ni top, right, bottom, left. Lekin buni bundan kommentga olib qo'yamizda, aytaylik bitta tarafiga bermoqchimiz. Misol uchun border top alohida bersa bo'ladi, border left, tak buni qoldirib turamizda, keyingi anaqamiz, ya'ni box 1 dan keyin box 2 ochamiz va bunga ham men ko'chirib qo'yamiz ichidagini. Bu shunaqa h3 paragraf. Bir fake content kerak. Ya'ni bizda hozir bu yerda box 1 и box 2 h3 va paragraf. Agar juda ham tez ketayotgan bo'lsam, shu kommentda yozib qo'yilish, to'kin safar sekinroq qilaman. Baribir endi men expect qilaman sizlarni, shtoni kutamanki, pauza qilib, yozib olib, pauza qilib, yozib olib, qaytarib shunaqa ko'ryapsizlar. Agar shundan yo'l hechkim tez o'tib ketyapsizlar, aytsanglar, men shuni sekin protsessni sekinlashtiraman. Xo'p. Endi box 2. Misol uchun bunga ham aytaylik background color, misol uchun boyagi sal bir F1 ya'ni seriyaroq rang. Va mana bu bir joyga turibdi mana bu yerda. O'zini rangi qora bo'lib qolursin va border top. Ya'ni bu yerda faqat tepasiga misol uchun 3 pixel solid blue beramiz. O'shanda mana tepasiga berdi va bunga ham alohida margin o'zi bilamiz. Hozir keyingisida yana o'tamiz. Margin top bir 30 pixel beradigan bo'lsak, mana bu yerda endi yopishib qolyapti. Bundan tashqari, ya'ni background color deb fonga rang beryapti, border topda mana bu ko'kka beryapti va margin top degandan keyin 30 pixel qo'yib, bundoq pastga tushirib beryapti. Juda ham yopishib qoldi, shuning uchun bundoq body qilamizda, bodyni o'ziga ozgina margin beraylik, bir 50 pixel, qani ko'p qilmasa kerak. Mana endi sal ko'ryapti. Ya'ni bundagi margin va bundagi faqat border top, ichidagi background. Xo'p, ya'ni background and borders demak, backgroundga rasm qo'yishni bildik va buni ham ya'ni birinchisida rasm, ikkinchisida faqat border top, keyingisi. Ya'ni box 1 ga faqat background color'iga 4 ta tarafiga border berdik, box 2 da background color bilan birga faqat border topni o'zini birinchisidan farqli holatda. Tak, box 1, box 2, keyingisi box 3. Unda mana buni ko'chirib qo'yamiz buni ham ichiga. Yana bitta div ochdim. Excuse me. Box 3 ID'si bilan. Bunga nima qilamiz? Bunga endi background image beramiz. Hash, misol uchun box 3. Hop, mana buni bundoq qilib turib reset qilamiz. Mana o'zi haqiqiy ko'rinishi juda ham soddalanib qoldi. Hop, box 3 ga aytaylik manually width beramiz, ya'ni enini qilamiz, misol uchun 600 piksel va height beramiz, bir 300 piksel. Fresh, mana va albatta bunga ham margin top beramiz, bir 50 piksel. Xo'p, buni bundoq qilib refresh qiladigan bo'lsak, balandligi box 3 mana. Ya'ni u pastgacha kelyapti. Endi bunga background image rasm beramiz, ya'ni URL qo'yib, rasmni qayerdan olish kerakligini anaqa ko'rsatib qo'yamiz URLda. Qo'shiqchidan bitta qo'shtirni ochib, tak biz hozir bu yerda bo'lsak, image papkani ichiga kirib /stars mi nomi? stars.jpg degan rasm bor. Ana. Ya'ni
stars.jpg. Tak, width-chi mana shuni sal ko'proq qilamiz. Yoki 100% qo'yaveraylikmi? Sal shunda ko'rinardi. Mana 900 qilaylik. Mana nisbatan yaxshiroq. Endi mana background'iga berdi va albatta background image qilgandan keyin ichidagi matnlarning rangini oq qilib qo'yamiz. Color F qilib turib. Mana oq bo'ldi. Endi rasm qarang, sal tushunarsiz, lekin rasmni ochadigan bo'lsak, mana juda katta rasm. Ya'ni rasm razmeri necha ekan? Ups. Xullas bizda hozir mamutami turibdi-da rasm o'sha 500 ga 600 degan holatda. Endi shuni bir nechta narsasi bor. Background image bergandan keyin, misol uchun background position degani bor, ya'ni diagonalga, vertikaliga. Yo'q, horizontaliga va vertikaliga, diagonalga bunaqasi edi. Misol uchun center. Bu nima deganiki, vertikaliga ham, horizontaliga ham o'rtada fokus bo'lsin degan. Ya'ni bunaqasiga ham, misol uchun top center deyishimiz mumkin. Shunda tepadagi o'rtasiga tushadi, bottom center, bottom left mashqat, lekin biz o'rtaga diagonaliga ham, yana diagonaliga, vertikal va horizontaliga ham. Refresh mana. Uje fokus o'rtaga tushdi. Va yana bitta narsa bor, background size. Ya'niki sizda div juda kichkina bo'lishi mumkin, lekin rasm juda katta. Yoki naburot div juda katta, rasm kichkina. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, background size cover qilib qo'yadigan bo'lsak, background image o'sha div razmeriga iloji qo'llangancha moslashtirib beradi. 100% to'liq qilmaydi, chunki qisqartirib buni qilish iloji yo'q. Cover degandan keyin mana ko'ringlar, boy katta rasm o'zi meni divimga moslashtirib berdi. Ya'ni polностью men o'sha hozir hammasini ko'rib turibman. Va ko'pchilikda bo'lishi mumkin, rasmiylik kichkina bo'lsa, uni qayta qo'yib tashlaydi 5-6 martalab toki o'sha background to'ldirgungacha. O'shani yo'qotish uchun background repeat degani bor, shunchaki no repeat, ya'ni qaytarmagan. Background size cover bo'lgandan keyin rasm kichkina bo'lsa ham polностью egallab beradi, keyin shu no repeatda o'zi undan oldin qo'yish kerak edi, mana bunaqasi yo'q. Endi keyingisi box 3 dan keyin box tour ochamiz-da, dollar emas. Hop, bunga masalan tak bitta paragraf ochamiz va menga bir ko'proq kontent kerak. Misol uchun Lorem ming qilaylik. Ya'ni bir mingta so'zli menga paragraf ochib berdi. Saqlash qilgan bo'lsam, mana bu yerda. Hop. Deylik, font style berib turib o'ziga font size bir 18 piksel, mana 16 bo'lib turibdi menimcha. Da. Ya'ni nima kerakki, menga prosta content uzunroq, чтобы tepaga pastga tushish uchun. Endi shu yerda box tour olaman. Background image xuddi boyadagi URL image papkani ichida endi leaf.png bor. Qani ko'rdinglarmi? PNG menda juda kichkina. Shuning uchun uni menga mana qilib to'ldirib berdi. Ya'ni 1 2 3 4 necha marta bo'lsa, qayta qo'yib tashyapti. Buni yo'qotish uchun background repeat. Birinchi galda no repeat, ya'ni qaytarmagan. Mana bittani qo'ydi. Endi keyingisi o'rta turishni xohlaman bitta rasmni. Background position, misol uchun center, vertikaliga ham, horizontaliga ham o'rtada tursin. Ya'ni mana o'rtada qotdi. Endi bitta narsa bor, yana background attachment degani bor. Was by default scrollmi inherit turadi, ya'ni barabarga chiqib ketaveradi, xuddi mana bu yulduzga o'xshab rasmni xuddi rasm turgandek tepaga chiqib tushib yuraveradi. Lekin buni fix beradigan bo'lsak, o'sha rasmni joyida qotirib qo'yadi, ya'ni tepaga chiqib refresh qilamizda. Mana ko'rasizlar, har doim mana shu o'rtada qotib turadi. Lekin mana div ketishi bilan yo'qolib qoladi.
faqatgina mana shu box ichidagina paydo bo'ladi background image bo'lib. Bu ham bir agar backgroundga bir chiroyliroq rasm qo'yiladigan bo'lsa, veb-saytga o'zgacha bitta effekt beradi. Hop, keyingisi box model. Box model o'sha margin bilan padding tez bo'lamiz buni xudo xolasa. Tak, bu yerda meni box 1 ichida bitta ichuch, misol uchun ular ham 10 talik va tagidan paragraf, ular ham 30 talik. Va box 1 ni olib turib birinchi galda style'ni ochib, bu yerda ham boyidagi qolamiz, ya'ni hammasini звездочка qo'yib, hamma elementlarni margin 0, padding 0 и box sizing border box. Albatta keyingi HTML ochib olamiz, box model HTML. Mana 0 bo'ldi hammasi, shuning uchun yopishib turibdi. Keyingi qiladiganimiz mana box 1 deb beramiz. Ya'ni box 1 degandan keyin bu yerda biz bilamiz box model, ya'niki right click inspect, ya'ni показать kod elementlarini bosganimizda mana bu o'ng taraf eng pastiga tushsak, mana misol uchun mana box 1 ni bosib olamiz ham bundan birinchi. Mana bu narsa turibdi. Ko'rayotgan bo'lsa kerak hammaga. Ya'ni birinchi contentni o'zi, keyin padding, keyin border, keyin margin. Mana shu box model, ya'ni birinchi padding keladi, keyin border, keyin margin. Ya'ni biz bilamiz, что padding, birinchi border beraylik, ya'ni border 3 pixel solid blue, mayli. Mana bu o'zini ham yaqinlashtiramiz ozgina. Ya'ni borderga 3 pixel solid, ya'ni bir tekisda blue. Mana endi mana bu ko'rsanglar, borderda 3 raqam turibdi, ya'ni 3 pixeldan 4 ta tarafda degani. Lekin padding hali ham 0. Endi padding beramiz. Padding content bilan borderni orasidagi joy. Ya'ni bunga paddingga bir 20 piksel beramiz. Mana, ya'ni joy ochdi. Tepa, past, chap, o'ng. Ya'ni bu bitta bergandan keyin 4 ta tarafiga beradi. Ya'ni top, right, bottom, left. Bitta beradigan bo'lsa 4 tasiga, agar ikkita value beradigan bo'lsa, misol uchun 30, 20, 30. Birinchisi tepa bilan pastga bo'ladi, ikkinchisi chap bilan o'ngga. Ya'ni mana padding degan ekan, mana highlight qilib beryapti, chap bilan o'ng 30 turibdi, tepa bilan past 20 turibdi. Va 3 ta bersa ham bo'ladi. Misol uchun 25 piksel bu tepa, chap bilan o'ng, past 4 ta bersa ham bo'ladi. Misol uchun buni 40 deydigan bo'lsak, soat stilkasi bo'yicha ketadi, tepa, o'ng, past, chap, ya'ni top, right, bottom, left. Asosan 4 talik ishlatilmaydi yoki bittalik yoki ikkitalik ko'pincha. Va bundan tashqari, misol uchun padding degandan keyin 4 ta tarafiga yoki tepaga baribir 4 ta tarafiga beryapti bu tepa, past, chap, o'ng. Aytaylik, sizga faqat bitta tarafiga kerak. Shunday holatda padding left, misol uchun 30 piksel. Mana kommentga olib turamizda. Ya'ni bu yerda hozir endi mana ko'rasizlar, chap tarafni o'ziga beryapti. Yoki pastdan alohida yana padding right, misol uchun bunga 20 piksel. Mana bitta harf pastga tushirardi, mana bu ham 20 piksel qildi. Va alohida padding top, padding top 40 piksel. Mana tepadan va shunaqa padding bor. Ya'ni alohida ham berib chiqsa bo'ladi. Faqat chapga yoki faqat o'ngga hammasidan bittasi kerak bo'ladigan bo'lsa. Padding borim qolib ketdi. Tak, buni ham 30 piksel qilamiz. Mana. Bu ichidagi content, tashqaridagisi bizda bo'ladi margin. Margin xuddi shunaqa 30 piksel beradigan bo'lsam, 4 ta tarafiga 30 dan beradi, tepa, past, chap, o'ng. Bu ham padding bilan bir xil. Ikkita bersa bo'ladi, ikkita bersa tepa, past, chap, o'ng bo'ladi. Mana bunaqa alohida ham berib chiqsa bo'ladi. Buni praktikasini o'zingizlar qolasizlar. Keyingisi float and align. Ya'ni float bilan alignni farqi nimada? 7-HTML ga o'tdik hozir. Men bundan ham 7-sini ochib olaman. Demak, har ishasi yo'q bodyda, to'g'ri. Endi float va align. Float bilan alignning asosiy farqi
align ichidagi contentgina, misol uchun h1 ga text align centerga right beradigan bo'lsak, ichidagi contentni chapga, o'rtaga, o'ngga olib beradi. Float bo'ladigan bo'lsa, elementni o'zini. Hozir shuni misolda ko'ramiz. Demak, bu yerdan box 1, o'sha ID ochamiz yana box 1 deb turib, ichiga har doimgidek bitta h3, lorem on, prepare for to'xir OK va tegidan paragraf, lorem bir 40 talik paragraf. Har doimgidek buni yana copy qilib turib, 3 marta paste qilaman. 1, 2, 3. Tak, birinchisi box 1, shunda ikkinchisi box 2 qilamiz, keyin box 3, box 4. Saqlayingiz, mana bu yerga farqi berdi o'zi. Bu yerga qo'yadigan bo'lsam, mana 3 ta narsa. Endi mana bilan chiqib qolibdi. Mana shu box 1 id'si borga hammasiga class berib turib, shunchaki box deb class berib chiqamiz. Class berib copy, ikkinchisiga ham qo'yamiz, uchinchisiga ham, to'rtinchisiga ham. Xo'p. Endi style ichiga kirib, birinchisi главный nuqta box, ya'ni общий hammasiga bir xil stil bera olamiz. Ya'ni background color, misol uchun 4 ta 4 qilamiz. Ichidagi content rangini 3 ta F va aytaylik border 3 pixels solid ni qora qilaylik. Mana bir-biridan ajramadi, lekin shuning uchun har bitta boxga полностью emasda, shunchaki margin bottom berib qo'yadi. Ya'ni pastdan bir 20 piksel beradigan bo'lsak, shunda hammasi pastga qoladi, mana bir-biridan ajraldi. Endi hop, bu box deganda hammasiga bir xil stil ketdi. Birinchi align ni ko'ra olamiz nimaligini. Aytaylik, ID orqali box 1 ni ichidagi h3 ga deylik. Ya'ni box 1 ni ichidagi h3 ga text align right. Po umolchanию by default left turadi har doim. Biz buni right qilib o'zgartirishimiz mumkin. Mana tekstni ichidagi contentni o'ng tarafga olib berdi bizga. Text o'zini, lekin h1 hali h3 hali ham полностью turibdi bitta qatorda. Xo'p, keyingisiga box 2 qilamizda, ya'ni box 2 ning ichidagi h3 ga bunga text align center. Ya'ni bu qoq o'rtaga olib beradi. Ichidagi contentni o'zini, elementni o'zini emas, ya'ni bu h hali ham полностью turibdi. Xo'p, endi text align tushunarli, oddiy narsa, misol uchun on, center va left, by default left. Men bu ikkita box 2 bilan box 3 ni men yonma-yon qo'ymoqchiman, align qilib turib. Ya'ni qanaqa qilaman? Pastga tushamizda hash box 2 ni o'zi aytaylik width 65% bering bunga va box 2 tak bunga width beramiz 30%. Ya'ni 5% bir joy qolsin orasida. Bu bo'ldi, mana bunday bo'lmadi. Box 2 qo'yaman, o'zir 3. Ya'ni mana box 2 65%, ya'ni 35% chopildi, bu yerda 30% berganda 70% chopildi. Endi lekin hali ham bular mana yoniga chiqish kerak, chunki 65% bu 35% javob tepaga chiqish kerak. Ya'ni bitta inspect qiladigan bo'lsak, mana box 2 ko'rasizlar, ortib qolgan boyga 35% bu marginga chiqarib yuboryapti, margin deb. Ya'ni bunda ham xuddi shunaqa, box 3 da ham. Bu ham margin qo'ylik. Hali ham bu meniki degani qo'pollik aytganda-da. Mana hozir biz, misol uchun, margin auto bergan bo'lsa, o'rtaga olib beradi. Buni oldingi darslarda ko'rdik, lekin bizga kerak emas hozir. Shuning uchun float left, ya'ni bunga float left beramiz, ammomentisiga float right, чтобы 5% orasida bo'ladi. Agar box 3 ga ham float left beradigan bo'lsam, 5% oxirida qolib ketadi, bir-biridan ajralib qoladi. Bunga right beramiz. Bu nima degani? Ko'pincha float ishlatgandan keyin agar divlarda bo'lsa, width ham ishlatgan ma'qul, bootstrapda ham shunaqa ishlaydi. Xo'p,
65% degani float left degandan keyin mana shu elementni chap tarafga surganda ortiqcha margin, padding balobatlarini olib tashlagin degani. Xuddi shunaqa box 3 da ham 30% float right, ya'ni ortiqcha joylarni olib tashlab, buni o'ng tarafga surgin degani. Ya'ni bu 65, bu 30, endi ikkalovi mana bunaqa bitta qatorga chiqyapti. Lekin oldingi darslarda ham aytganman, float bilan sal ehtiyot bo'lish kerak. Mana shu orasida qolib ketayotgan hozir 5% joyga aytganimda elementga float bergandan keyin u misol uchun joyida turadi, lekin yo'qdek xuddi. Mana bu chiqib turadi, lekin o'zidan keyin kelayotgan elementlar mana mana hozir mana buni orqasiga chiqib qoldi. 5% ga bundoq orasiga tiqilib qoldi. Ya'ni bu ikkitasini ko'rmayapti borlik. Buni qanaqa tuzatamiz? Ya'ni ko'rib turganingizdek, float elementlar o'zidan oldingi, ya'ni box 1 ga hech qanaqa ta'sir qo'yotgani yo'q. Floatli elementlar faqat o'zidan keyin kelayotgan elementlarga ta'sir qiladi. Shuning uchun box 1, 2 bilan 3 ta float bo'lsa, 3 bilan 4 orasiga bitta div ochamizda anaqa CLR degan klass beramiz. Ichiga hech narsa yozmaymiz. Prosta CLR, ya'ni clear deganda, endi buni olib turib CSS ga chiqamizda, CLR clear both. Sodda til bilan aytganda, tepadagi floatlarni tepa joyida to'xtatganda, tepa bir liniya chizib beradi. Pastdan boshlaydiganlarni floatdan keyin yangi qatordan boshlagin degandek gap. Men tuxumga tushunarli qilib aytganda. Bitta bosaman, mana bu joyga tushdi, bu ham tushdi. Mana endi xuddi mana bitta clear bo'lganligini hisobiga bu tipi mana bitta chizib beryapti. Tepadagi floatlarga ta'sir qilmasligi uchun keyin kelayotgan elementlar, ya'ni yangi qatordan boshlanib ketyapti. Shunaqa qilib turib biz misol uchun navbar, content, misol uchun mana side menu, ana CSS 3-qismida ham qilgandik buni. CSS emas, sahifali sayt degan nomda. Ya'ni float mana shu narsa. Float left, float right, float ishlayotgan ekan обязательно width berish kerak. 100% bo'lib tursa, buni 70%, buni 30% qilgan yoki 50-50 qilgan yoki 3 ta bo'lsa, 33 dan 3 ta qilgan mana shunaqa qilib ishlanaveriladi. Hop, links and buttons. Keyingi HTMLga o'tamiz 8-siga. Hop. 8-HTML juda qisqa bo'ladi. Tak, body ichiga prosta tepadan bitta joy tashlash uchun bitta break qo'yamizda, bitta anchor qo'yamiz. href ga panjarish haqqa ketmaydi. Aytayli my link. Keyin yana bitta br qo'yamiz, 3 ta qo'yilib, keyin ketidan yana button ochamizda. Class btm bilan dedik my button. Ha, bitta break, ya'ni bitta link qo'ydik, keyin 3 ta break, ya'ni 3 ta qator joy tashlab, keyin bitta knopka my button. Pauza qilib yozib olasizlar. Men esa tak sal yaqinlashtiraman. Mana link va knopka. Hamma browser и даже operating system hammasini har xil qilib chiqaradi. Knopkani asosan link har doim rangi ko'p bo'lib turadi, pastda underline. Birinchi galda mana shu linkdan boshlaymiz, ya'ni default, ya'ni по умолчанию stilini yo'qotib olamiz. Style ga kirib, aytaylik anchor deymizda, color, misol uchun color ga 3 tuch beramiz va bu rangini o'zgartiradi qoraga. Tak saqlaymiz qilib. Mana seriyaroq rang va text decoration none. Ya'ni bunda pastki sirchasini olib tashlaydi. Bu mashina o'zi yetadi. Keyin yana A berib turib hover qilamiz-da bunga. Ya'ni mushka ustiga kelganda, ya'ni bundoq kelganda bu by default cursor bo'lyapti, ya'ni mushka ma'nosasi qo'lga aylanyapti. Xo'p, aytaylik buni rangini o'zgartiramiz. Color coral berib qo'yaylik, ya'ni oranjiy rang. Mana o'zgaryapti. Va yana bitta narsa font size, ya'ni o'zi 16-18 piksel qilamiz, ya'ni mushka ustiga kelganda. Mana 18 razmeri kattalashyapti. Ya'ni color coral, font size 18 piksel. Lekin qaranglar, sal xunukroq bittada bo'lyapti, ana tirs sal bunaqa g'alatiroq bo'lyapti. Shuning uchun anchor o'ziga tepada transform.5s, ya'ni bu .5 nolni o'zi qo'yib bera qoldi, yarim sekund degani. Ya'ni mana shu anchor bitta holatdan ikkinchisiga o'tishiga yarim sekund ketsin degani bo'ladi.
O'zi transform emas, transition. Juda netodi nima o'zi bu? Ya'ni transition yarim sekund, ya'ni bitta holatdan ikkinchi holatga o'tish. Ana ko'rasizlarmi? Yarim sekundda bo'ladi. Bittada bo'lgandan ko'ra nisbatan yaxshiroq. Xo'p. Keyingisi endi link bo'ldi, ya'ni birinchi default anaqalarni o'zgartira olamiz, keyin o'zi xohlasak transition, keyin hover bo'lganda har xil narsa bersa bo'ladi. Keyingisi endi nuqta btn, ya'ni buttonni stil beramiz. Buttonga odatda background color beriladi. Misol uchun background color hop rang bor edi hozir hash 4c alt c sen olmadi yo 4c alt c shuni eslolmayman mana. Shuni bitta qarab oling. Tak bu finish ichida edi. Tak links and buttons ichida mana bu rang bor edi. Inspect qilib turib A0 ekan bo'ldi. 4C, Alt-C, A0. Mana bo'lmash rangi oldi. Ya'ni backgroundiga bu rangni beramiz. Ya'ni mana bu narsa my button. Va ichidagi rangi o'zini oq qilamiz, FFF. Va e'tibor bersanglar, kichkinagina bir border turibdi. Ikkita yo'li bor, yoki borderni ham background color bilan bir xil qilib qo'yamiz yoki borderni prosta none, hech qanaqangi border yo'q, kichkina border none, ya'ni olib tashlagan. O'shanda oz turgan bo'lsa, mana boy narsa yo'qoldi. Keyin ozgina padding beramiz, tak tepa pastga 10 piksel, chap bilan o'ngga 20 beraylik. Va demak tepa bilan pastga 10, chap bilan o'ngga 20. Font size 18 piksel, ya'ni sal kattaroq qilamiz. Ya'ni mana knopkani qilindi. Ideal emas-u, no xohlaganingizcha любой raqamni qo'yib olsanglar bo'ladi o'zingizlar. Bitta narsa yana border radius. Ya'ni bu yerda 5 piksel berib qo'yamiz. Ya'ni bu qirrasi 90 gradusli bo'lib turgan narsani bundoq sal dumaloqroq beradi. Button. That's it. Ya'ni knopkani mana shunaqa asosan background beriladi, color beriladi, border ozgina padding. Mana shunaqa turib, xohlagan ranglar bilan xohlagancha knopka yasab olishingiz mumkin bemalol. Xo'p, bu ham ketdi. Endi menus. Ya'ni 9-HTML ga o'tdik. Menus. Uxlab qolmadinglar degan umiddaman. Uxlab qolgan bo'lsangiz bitta borib kofe ichib kelinglar. Bu tayyor varianti. Hozir men finishga o'tib ketib qoldim. O'zi starterga kirishim kerak edi. Ya'ni bitganda mana shu holatda menu bo'ladi. Ya'ni bu side menu, chap tarafda turadigan, bu navbar. Ya'ni tepada. Bu ham turib qolsa, mana solishtirib turamiz. Bitta orqaga qaytib, starterga kirib turib, va 9 menu. Mana hech narsa yo'q. Endi title, style, head. Demak, ikkitagina UL savdosi bo'lamiz. Ortiqcha narsa bo'lmaydi. UL class bilan, misol uchun birinchisiga navbar deb beramiz. Ichidan li ichidan anchor ochamizda, hech farq ketmaydi va ichiga home deb yozib qo'yamiz. Ya'ni UL li anchor. Va mana shu li o'zini olib turib 2 3 4 marta qo'yamizda, tekstni misol uchun about, buni services, buni contacts deb qo'yamiz. Xuddi shunaqa buni yozib bo'lganlardan keyin buni ko'chiramizda. Pastga qo'yib, faqat buni side menu deymiz. Ya'ni chap tarafdagi. Boshdan uni holatga keladi. Demak, navbardan boshlaymiz. Navbar bizda UL bo'ladi bu. Ya'ni nuqta navbar. Birinchi galda list style beramizda none. Ya'ni UL ga beradigan bo'lsak, ichidagi li'larning hammasini nuqtalarni olib tashlaydi. Sal yaqinlashtirib olamiz. Hop, list style none, tak bunga background beramiz, background color. Boygidan beramiz, misol uchun 4C, 6C, A0. Ya'ni backgroundiga buni va xuddi shunaqa holatda border radius beramiz, ozginagina. Border radius 5 piksel.
ozgina qilib beryapti. Va bunga ko'rasizlar, ozgina paddingi bor. Ya'ni anaqani UL, shuning uchun buni ham 0 qo'yamiz. Telefon qo'yamiz. Sur bezuk qo'yishga sanchib ketibdi. Hop, paddingi 0 qo'yamiz. Ya'ni mana yopishib turibdi, mana shu narsa kerak. Keyinchalik mana bu Anchor o'ziga padding modullarini berib qo'yamiz. Shu hozir lekin mana bu главный UL da kerak emas. Tak, bu ketdi. Endi nuqta navbar li. Oldingi qilgan saytlarimizda navbar yasaganda display inline berib turib, keyin qo'yib to'g'rimi? Li ga display inline bitta qator turgan bo'lsa, hammasini bitta qatorga qo'yib beryapti. Bu safar sal boshqacharoq man bezukni qo'ymasam. Hop, navbar li. Tak, bundan keyin display inline qilmaymiz, bunga endi float left beramiz. Ya'ni hammasini chap tarafga surgan, o'zining kontentini ushlagan holatda. Refresh qilsak, mana home about mana qilib yo'qolib qoldi. Ya'ni background. Aytganimdek float joyda, lekin turadi, o'rnini yo'qotib qo'yadi. Shuning uchun men bu o'zi navbarni bannerligi height 0 bo'lib qoldi-da. Shuning uchun men background color ham ko'rayotgani yo'q, ya'ni 0 bo'lib turibdi height. Shu narsani to'g'rilash uchun overflow auto berib qo'yamiz. Ya'ni bu ichidagi kontentlarni hammasini hisobga olgan degan ma'noda. Overflow auto. Mana. O'zi overflow, misol uchun sizlarda div bor, div lekin aytaylik 300 ga 300 piksel berilganda height. Ichidagi kontent juda ko'p. O'sha kontent juda ko'p bo'lgan holatda sig'may qolgan vaqtda overflow auto desanglar ichiga scroll qo'yib beradi, div, что mana shu div ichida bunday scroll tepaga pastga chiqib, unaqa qo'ysa bo'ladigan holat. Ya'ni overflow o'shanga kerak bo'ladi. Ya'ni ichidagi kontent to'g'rilab berish uchun. Hop, bu hammasi bo'ldi. Endi navbar lia, ya'ni anchor. Demak, navbar lia bu deganiki, mana bu endi anchorga stil beramiz navbar ichidagi. Birinchi galda display block beramiz, ya'ni bu полностью joyini olib tursin, полностью li ichidami, полностью anaqa tursin degan ma'noda display block, ya'ni inline bor, inline block, block bor, block degani полный boshdan oxirigacha borib tursin degan. Lekin bu boshdan oxirigacha bo'lib ketib qolmaydi, chunki li da o'zi parentda float left bor, o'zi chegaralangan joy. Hop, display block, text decoration olib tashlaymiz, boyagi underline ni, misol uchun none. Hop, color rangini 3f olib beramiz. Va color f. Nima edi? Padding. Padding misol uchun tepa bilan pastga 10 piksel, chap bilan o'ngga 15 piksel berib qo'yaylik. Tanimcha ideal. Bitta anaqa font o'zi body emas, mana o'ziga berib qo'yaylik, font family. Любой bittasida xullas, tanlab o'tirmadim, bittasini tanlab qoldim. Mana home about services contacts, ya'ni mana bu narsa to'g'ri kelyapti. Demak, boyagi bilan bir xil bo'ldimi? Yozuv sal kichikroq, tak rangi hammasi to'g'ri keldi. Demak, bu bo'ldi. Endi bu yerda hover ham bo'ladi, ya'ni background lia da hover cho'tashish kerak emas. Tak, hover bo'lganda colorni oqdan sal F4 ko'ramiz, ya'ni sal seriyroq. Background color. Tak, nima edi? Background color. Ya'ni hover bo'lganda mana o'zidan sal to'qroq. Ya'ni mana buni olib turamizda hozirgina. 4C mana buni olib turamiz. Ya'ni to'qroq uchun unda sal bu yoqqa o'tsak, menimcha bo'ladi. Ya'ni to'ch-to'chmas uni. Bo'ldi, o'xshamaydi. Ya'ni o'zidan bir to'qroq bo'lgan rangga o'tyapti. Navbar bo'ldi. Ya'ni bu tayyor navigation. Men bodyni marginni hisobiga pasot tushib turibdi. Tushib turgani ham yaxshi hozir. Chiqarib normal turibdi. Chem yoshib turgandan ko'ra. Endi keyingisi side menu styling. Shunchaki zametka uchun
Hop, pastga tushib, nima qilamiz bu yerda? Nuqta side menu. Hop, side menu nima qilamiz? Birinchi border bera olamiz deb, border 1 pixel solid etili 3/3. Endi mana bu rangi beradi. 3/3 qilib sal ochroq. Ozgina padding beramiz, общий o'ziga bir 20 piksel. Border radius beramiz, ana qirrani sal anaqa berish uchun etili 10 piksel, 5 piksel tepadagi 5 piksel. Mana albatta list style none. Xo'p, bu taxminan bo'ldi va boshdan oxirigacha ketyapti. Shuning uchun buni width qilamizda, width 300 piksel berib qo'yamiz. Ya'ni manually o'shanda emas, mana yoqqa kelib turadi. Reset qiladigan bo'lsak mana. Tak, bu bo'ldi. Keyingisi endi nuqta side menu li. Li ga nima berardik? Birinchisi line height. Ya'ni bir-birini общий bitta liniyani balandligi, misol uchun bir 32 piksel beraylik. Aniq turgan bo'lsa, sal orasini ochib beradi bu. Ya'ni xaritasniki 32 pikseldan bo'lyapti. Line height ya'ni nimadir mana hozircha yetadi. Nuqta side menu lia. Endi ichidagi anchorga xuddi shunaqa bo'tda ham border bottom li gamda bunga ham. Tak, birinchi galda text decoration ni none qilib olamiz. Text decoration none va text decoration none color mana buni rangidan qilib olamiz 3/4. Ya'ni border qanaqa bo'lsa shunaqa. Va li ga border bottom 1 pixel solid shunaqa 3/4. Mana pastiga tushdi. Tak, bu bilan bu endi razmeri katta kichik qilingan, menimcha boshqa rang ham berish kerak bunga. Tak. Anchorda ham ozgina padding borga o'xshayapti, 5 piksel. Mana chap tomondan oldi. Pastgacha menimcha mana bu solid emas, menimcha bu dotted, ya'ni nuqta-nuqtali. Mana bu ham nuqta bo'ldi, shunda bu yerda ham nuqta-nuqtali bo'lib turibdi. Shu ranglarni boshqa qo'yib aniq qilinsa, deyarli bu bilan razmerlarni bir xil bo'lmadi-yu, no. Bir xil narsa bo'ldi. Demak, ya'ni navbar qilishda shu endi side menu, li, bunga o'tirib, ya'ni mehr bersangiz, CSS dan o'tdan ko'chirib, CodePen bor, o'tda tayyorlari bor, любой anaqadan chiroyli bitta menyular ham, navigation borlik yasasa bo'ladi. Glomnisi hozirgi videodan maqsad shularni qanaqa ishlatish, demak. Qolgan ishlarga ulgurmas ekanmiz, chunki video 1 soatdan oshib ketdi уже, sizlar ham uxlab qolasizlar hozir. Inline block positioning, endi mana bu form styling. Uni ikkinchisi bor, inline blockni ham bilamiz oldingi videolardan. Positioning ham. Ya'ni position relative, absolute, fixed. CSS darsida buni yaxshi o'tilingan. Agar ulgursak, keyinchalik buni ham chiqarib olamiz bitta qilib turib. Form styling, ya'ni bu yerda men mashina ham hozir starterni ham upload qilib qo'yaman tayyorini. Form deganda, men bu formni sizlar menga tayyor variantini o'zingizlarga bu uyushi bo'ladi. Starter ekanman. Finished. Mana sizlarda mana bu narsa bo'ladi. Form ya'ni tayyor, oddiygina sign up, free and takes a minute. CSS bilan o'zingizlarga mustaqil ish. Mana narsani yasab kelish kerak bo'ladi. Ya'ni background o'rtaga olib, sign up, xuddani uni professionalni HTML saytlarda qanaqa bo'lsa, o'shanaqa form knopka bostirib, enter by clicking, terms and conditions, privacy, already have an account. Bu faqat verskani o'zi, hech qanaqa funksiya yo'q, hech qanaqa submit bo'lmaydi. Mana shu narsani men attach qilaman, rasm qilib turib, YouTube'dagi descriptionga mana shu narsalarga uyushi bo'ladi va xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman, deshim kerak. Val, rahmat hamda, sog' bo'linglar.